Bu qo'shiq Toshkentdan Xattirchidagi mehribon onaga. Sizni sog'ingan o'g'lingizning yuragidan chiqqan ovozi. Onajon, bugun yana sizni esladim. Ko'zlarimni yumib bolaligimni izladim. Qo'lingizdan ushlab yurgan o'sha kunlar qani? Mehringizdek iliq joyni topmadim hali. Toshkent katta shahar, odamlar juda ko'p, lekin sizsiz bu ko'chalar men uchun bo'm-bo'sh. Har kuni mehnat qilaman orzularim uchun, aslida esa hammasi sizning baxtingiz uchun. Meni duo qilib kuzatgan o'sha nigohingiz yuragimda o'chmaydigan eng yorqin chirog'im. Charchagan paytim ham kuch topaman o'zimda, chunki sizning duolaringiz yashaydi yuragimda. Onajon, kuting meni, albatta qaytaman. Siz faxrlanadigan farzand bo'lib boraman. Ko'zingizdagi yoshni kulguga aylantiraman. Barcha orzularingizni bir kun amalga oshiraman. Ba'zan tunlari osmon tomon qarayman, shu yulduzlarga qarab sizni eslayman. Masofalar uzoq bo'lsa ham, mehr yaqin. Sizning muhabbatingiz menga doim tayanch va ishonch bo'ldi. Hayot meni ko'p sinadi, yiqitmoqchi bo'ldi, lekin siz bergan tarbiyangiz meni tik turishga o'rgatdi. Hech qachon taslim bo'lmayman, bunga ishonim, chunki men sizning o'g'lingizman. Ayajon, bir kun kelaman, qo'llarim bo'sh bo'lmaydi. Mehnatimning mevasi sizni quvontirmay qolmaydi. O'sha kuni boshimni yelkangizga qo'yaman. Sizni sog'inib, ayajon deb bag'ringizga bo'laman. Ayajonim, siz mening eng katta baxtimsiz. Dunyo o'zgarsa ham, sizga bo'lgan muhabbatim hech qachon o'zgarmaydi. Ayajonim. Bu shunchaki qo'shiq emas, bu yuragimdagi sog'inch, bu sizga bo'lgan cheksiz muhabbatim. Toshkentdan Xatirchidagi mehribon ayajonimga. Har bir satri sizni o'ylab oxirda, har bir so'zi yuragimdan chiqdi. Duoyingiz meni doim asrasin. Tez orada yoningizga sog' salomat qaytishni Alloh nasib qilsin. Bu qo'shiq siz uchun. Ayajonim. Sizni cheksiz sevuvchi o'g'lingiz Otabek.